Diqqat qiling, tezkor ob-havo ma'lumoti. O'z viloyatingizda qanday ob-havo bo'lishini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun video boshida birdan like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan sonni Allohim doim qo'llasin. Joriy yilning 22-dan 24 noyabr kunlariga ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Respublikamizning Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida havo biroz o'zgarib turadi, yomg'ir yog'adi. Buxoro, Navoiy, Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sardaryo viloyatlarida havo biroz o'zgarib turadi, yomg'ir yog'adi. Qashqadaryo, Surxondaryo, Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yomg'ir yog'adi. Respublikamizning tog'li viloyatlarida vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'ib, baland tog'larda qor yog'adi. Kechasi va ertalab tuman tushadi. Harorat kechalari Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlari va respublikamizning tog'li viloyatlarida kechasi -2-7 daraja sovuq, kunduz 8 daraja issiq. Qolgan viloyatlarda esa kechasi 2-7 daraja iliq, kunduz kunlari esa 8-12 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.